Selamun aleyküm hürmetli dostlar. Siz yana Vulkan Universal Drabilkalarının YouTube'daki resmi kanalındasınız. Dostlar, bana bugün mol bakışı yorora degen hakiki ustası, hakemiz. Az körüp özlerini bir tane tanesiyle hayat bekenimi mol konulardan video çekimi kıl yapız. Hakemiz gazı yenge yem apki verdik. Kassab yemimizdi. Hoş, özellikle mallarını koru baha biraz da ötken seferki videomuzdan oradan bana vakti öttü. Kanak özgürgen özellikle korası, lakin maşallah mallar öte uzun koyarken o mesela videomuzu başladık. Hürmetli abimler, bana ottan tanıyetken borsadan gerek. Hayat büyükken otları, toy. Güzel çıraylı özgürlükte. Simentalli kareyli maşallah. Boyun savardı, hürmetli abimler. Üstüleri divan bu koyarken. Ana. Yemi saldı hazır. Hasap yemimizi. Hayat Bey'e var mı? Allah berekatını versin çaroyuz ya ki. Maşallah köz değmezsin. Havas kıldı ya ki. Çerçevesinden bakıyorsun mu Allah'ın ya ki? Muhlislere, avunaçlara, hemen yakışır mı? Bugün Doğan Yarcan'ın yeni resipte, dokunası, yeni dokunası. Ketirilgen tatlı. Bir an boşa, ne dedi? Yakullu üçü kasaptı. Kasap 2 bunu? Kasap 3'ü bu herke. Bu üçüncüsü mü? Üçüncüsü, yakullu üçüncüsü. Kasap üçüncüsü, yakullu üçü ben şimdi o da kalsın, yeni yedirdi oran. Tatlı, ketirilgen, ben kurup durgenler indik. Aslı onu urgu. Bu yemleşti. Kepek koşa görünüşü mümkün eken, lakin cüda ağır eken. Vazmın eken. Vazmın. Bu da ne menem o özetin yerinde. Hop, Hayat Bey'e bunda Kazakistan kuncağı. Hop, Mekke un, buğday un, soya unu, kepek, Mekke kepek. Yağlı kuncağı mı var? İyi, yağlı kuncağı var. Yağlı kuncağı var. Şimdi şol kadar vazgeçtik. Sebebi, yakıllı üçüncü vazgeç. Bana, mallı yetilişe kep koyan, hürmetli onlarçıyla yani. Bir tonnadan ki inşallah molla yetiladi. Toyga baho beringlar toyga. Hayot bek her sefer omnachilar toyga gapirmaysizlar, toyga gapirmaysizlar deyapti aka. Dalada bo'ladi-da Danirjon. Ha. Dalada kunduzi dalada bo'ladi, kechki mahal keladi xolos. O'zanga biz sevga degan mahal tashqarida bo'lib qoladi. Ha, tashqarida. Ot ishqozlari ham juda ko'pchilik ekan, shu toy haqida ko'proq ma'lumot beringlar dedilar. Aka bu qanaqa zot? Bu çizdi karabayır bu. Taza kalı karabayır. Taza karabayır. Hala. Kırıstan'dan çavandacı köler var. Boşuna okuyup bize patar yakı bir geçken. Yeni de min gibi oluyordu. Yeni de iki yaşar yakı. Bir yayın meşe döttü de. Bir yayın meşe döttü. Bana boy bastıyam kustuyum asın. Maşı mol ne meyze şu neydi de ki? Ha, mol ne meyze şu neydi? Bak tane çan ol. Mol ne yedi? Bir de iyiydi. Asasın bir de iyiydi. Asasın bir de iyiydi. Koy var vakası mı? Adırdı. Taşkarda ne var? Arkanını uzun 5-6 metre koy oranımız yürü oranı. Ha yürü oranı. Hmm. Bana hürmetli olmadan için de. Eke kuş değmezsin. Allah berekesini versin. Uzun ütlü koyu oranıptı. Hani body force'a mence efekt veripti eke. Ha efekt verdi. Ve bu konge yegen yemini sorulışı da efekti var eke. Anca boyadı böyle. Ha mallı talaş bol yaptı yem diyem. Aşağıya verip durayım. Yemini hala sama gene geldi. Yem yendi yetip geldi ama Doniyar Can ülkemiz. Yemimiz. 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 Bugün yarım saat ki geçikti kardeşimiz hem yem. Yarım saat ki geçikti. Bu da bana şimdi tüp sol versin. Bana şimdi üçte iyiydi. Hani hürmetli onlarçılar. Her doyum soru orası. Uzgar mıydı? Unaka unaka mene? Doğru bana gelmiyorsun. Mol video dem görünüp durdun ki. Uzgar zeferler kurum muydu? Kum koyanşılar bulan. Evet kum koyan. Tek smok koyan bana. Mollar kareyle. Hal tekin kursat oturamız. Ben şimdi ertelap 3'te. Ha, ertelap 3'te, keçki 3'te. Bir de toldura belki. Bir de bir yarım kilo var ya 600 gram. Ha, 3 kilo, yarım, 3 kilo yedi bir günde. Bir günde 3 kilo. 3 kilo yedi de. Ha, bir yarım kilo ertelap, bir yarım kilo keçki olun. Bana hürmetli abunacılar, bir meyorda verilse, tartipte verilse, mol özgürlüğü uğradı. Hayat bekleyen uzları bana. Oşa gel yine hemen hazır dehkancılık kıldı, Rusya'dan geldi. Oşa maşına alman diye pullarını iltimas olmayılar. Eğer işiniz olmasa, maşınada işiniz bitmese olmayılar. Beni hatayım da bu. Beni özümde bu genlerse. Eğer hakikaten maşınada fakat beni için, akamak barış için işiniz bitmese maşınada mal alıyorlar. Ya sezon. Sezon. Göç uçadı. Hazır mal, mesela tağlardan kaçtı. Mollar nasıl sar arzonlardı. Hazır alış gerek köçetlerdi.
hozir olsa, masalan erta bahorga yetiladigan variantidan bo'lsa, hozir 9-10 millionligidan bo'lsa, erta bahor kavatak ketiladi-da, biz kavatakka. Agar kuzga belnagi kuzga yetiltiraman desa, kichiroqini 7 millionligidan bo'lsa yetiladi. Hayotbek aka, keyin mollarga silosi o'tgan safar ham aytdingiz, mana juda ko'pchilik fermalarda bor ham aytishadi. Yozgi silos effekti kuchli ekan aka. Kuchli, u saratonni shu quyosh nurlariga to'yingan bo'ladi-da. Kuzga silos, kuzga nisbatan namroq bo'ladi. Havon salqinligi majburan pishib qo'ya qoladi-da. Ha. Qurtdan ko'p tushadi kuzgisiga. Qurt ko'p tushib qoladi. Kaloriya bari kuchli bo'lar ekan. Yozgisi kuchli bo'ladi. Shuning uchun hamma katta fermalar asosan yozgisini bosadi, faqat yozgisini qamlaydi. Kuzgida o'zimizni qishloq sharoitida nima o'zimizga o'xshagan nima ekib nima qilamiz, asosan yozgisiga nima yetmaydi. Hop, Hayotbek hozir mollar o'rtacha necha kilodan? 500 kilodan og'irmi? Og'ir 500 kilo. 550 kilo. Mana ratsion so'rashyapti-da masalan 550 kilo, 350 kilo mollarga masalan pastdan boqib chiqyapsiz-ku, bu sirasi bunaqa bo'lib qolmadi. Masalan 300 kilolik molga aka qanaqa retseptda yem bergan yaxshi? 300 kilolik agar endi molni yetgan qaraydi-da, mol 300 kilolik katta mol arraroq bo'lsa, aha, unga sekin-sekin mana berib borish kerak. Yem sirasi ko'p yem berib bo'lmaydi. Ko'pchilik sirasi oladi 3 kilodan yem berishni boshlaydi ekan-da, 3 kilo 4 kilodan. Bu bitkada molni sekin o'rgatish kerak-da. Ham cho'ntakka ziyon. Foydasi yo'q. Birinchi iloji bo'lsa, silosi bo'lsa, yana kepaydan ko'proq sepib, molni bitta suvlantirib olish kerak-da. Oyoqlari tiqib qolyapti molni yemga sakrab. Endi qanaqa qabul qiladi bu yangi yemni? O'rganguncha baribir ozgina. Hammasi ekan. Ana hurmatli obunachilar. Bu hozir o'zi silos solish bilan yemni aralashtirib berardik-da. Aha. Hozir yine yem kechib qo'yganiga ha xashay deb olganu har kungi rejimni ozgina o'zgarish bo'ldi endi. Yem ham aralashtirilardi-da uning ustiga. Yem aralashmaydi, somon silos solgandan ustiga to'kib beradi. Ustiga to'kib beriladi. Hammasidan hurmatli obunachilar, mana mollarni bir qator ko'rsatib o'taman. Mana chekkadagi molni yangi olib keldingizmi aka? Bormidi desam, juda kichkina edi. O'shalikda ayasini qo'ygan ovozim bor edi. Aha, so'yorudingiz-a uni? O'shani o'rniga kelgan bo'l. Ha, o'rniga kelgan, mana to'qol. Ulardan bir ko'rsating. Hayotbek aka, sementarni ham damil berib qo'yibdi aka. O'ta kichkina endi bu mol. O'shanga tanimadim, mana korpuslarini qaranglar. Mana. Alloh barakasini bersin. Angusga o'xshab tiqilib qopti mol. Yaxshi ketyapti, xudo xolasa. Allah barakasın. Body force bo'l ham yaxshi narsa ekan. Yaxshi. Endi body force hazm qilish zo'r ekan. U semirtirib go'shiga go'sh qo'shadi, u unaqa emas ekan u. Aka uni faqat yegan oziq-ovqatini qonga so'rib beradi. Ha, bitta ikkita negativ fikrni o'qib qoldim kommentariyada. Ya bu go'shni ham harom qilinglar, u yo'q, bu yo'q deb har xil bo'lar bo'lmas gap gapirildi-da. U to'ldi, baqa masalan sotuvga chiqarish uchun nechta komissiyadan o'tar ekan u. Odamga ziyoni bormi yo'qmi, u o'zi sotuvga chiqib ketolmaydi ekan. Chiqib ketolmaydi. Hamma tekshirar ekan uni, komissiyadan o'tadi, laboratoriya qiladi. Molni birinchi sinaydi ekan uni ko'r qilib. Ha, go'shiga ta'sir qiladimi yo'qmi? Ta'sir qiladimi yo'qmi? Bu bizni birinchidan O'zbekistonga boshqa davlatlarga ham bu o'sha nima deydi? Garmon umuman kiritilmaydi ekan. Kiritilmaydi. Просто bizni nima deydi? Garmon qilinadi deb. Bittakta nima deydi? Ha, noto'g'ri fikr yo'nalib qolgan. Atak u bunaqa emas ekan. O'sha axlatida oldin ko'r qilmasdan ko'rganda nimalar chiqib ketardi? Makka, kunjarani qattiqlari. Ko'p yeb qo'ysa, biz chiqib ketadi, hazm bo'lmaydi. Spetrimni chiqarib tashlaydi. Hozir o'sha ko'rni qilgandan beri qonni so'rilyapti ekan, o'sha doktor aytgan ukamiz. Haqiqatan qonga so'rildi. Endi hozir kimgadir qo'pol tutilishi mumkin-ku. Masalan, o'zim ham trenirovka qilganman. Bir trenirovka trenerimiz bizga ham maslahat beradi, bir xil tabletkalarni qonga yegan mahsulot ya so'rilish uchun xuddi shu kabi effekt berar ekan-da shimolda ham. Shunaqa ekan. Va organizm o'sha ukolni qilsa semirib ketdi degani emas, bu uni qilgandan keyin yeni berishadi-da. Unaqa olib foyda o'tirganlar befoyda. U ukolni qilib turib faqat nima deydi, silos bilan kepaysib berishdan bunaqa deb bo'lmaydi-da. Ratsionni o'sha oziq-ovqatni qo'shamiz. Birinchi yemni olib kelganingizda haligi kasachilar bir kasadan berdik, 600 gramm. Boshidan. Boshidan. Keyin sekin-sekin 20 kundan keyin 2 kasaga chiqdi, hozir mana 3 kasaga chiqdi. Bir mahaliga. Bir mahaliga. Ertalab kech o'shanda 3ta ertalab, 3ta kech. Xullas, aqbaq 3 kilo yeyapti-da hozir. Bir kunligi. Ha, qo'pol 3 kilo. 1 kilo 600 ertalab, 1 kilo 600 kechga. Ha, 3 kilo yeyapti. 3 kilo yeyapti. Undan tashqari o'sha silos, tuz, somon. Somoni bor, unga kepak qo'shamiz, aralashtiradi, o'zingiz olib kelmishsiz aka. Ha, mishalkada aralashtirib. Uni yeyishdi bor, hammasiga bir qator yetkazib olgandan keyin o'sha siz hozir olib kelgan qassob yaqinlovchi yemlar endi mana berishni boshladi. Inshaalloh, yana 2 tonnada. Lekin haqiqatdan hurmatli masha, yemga gap bo'lsin bugun masalan. Bu oddiy yem, o'zimiz ham qilsak bo'ladi deysiz mumkin, o'sha siz mana kunjarani olasiz,
makkani olasiz, o'sha suviyani olasiz. Lekin Doniyorjon o'sha apparatlarni maydalab, hazm tez bo'ladigan qilib un sifatida qo'shib aralashtir deyapti, to'g'rimi? Ha, xuddi shunaqa. E, sastav ham proporsiya qilib, ba'zi hisob akamiz tajribasi ko'p. Islom akam umrlar uzoq bo'lsa, sastav tuzib berganlar. Yemga ham berdim. Molla. Bir xil nimani yesangiz ham mezga tegib qoladi-yu. Hozir siz olib kelgan yemda özetken 5 xil 6 xil tarkib bor. Hozir 8 xil bo'ldi. 8 xil bo'ldi. Mana molni ko'rib turgan bo'lsangiz, chotidan to'lib chiqyapti, dumbaza boribdi. Alloh barakasini bersin. Lekin mehr muhabbatni ham o'rni boshqa baribir aka. Uni baribir yaxshilab qarab, vaqtida berib, suvini ko'pchilik savol beradi, qanaqa ovoz olaydi, nimadan boshlaydi dedi. Akalar endi hammani o'zini nimasi mo'ljali bor, kimdir 1 yil boqaman deydi, ovozi. Kimdir tezroq aylantirishim kerak deydida. Agar bir yil davomida boqaman degan akalarga kichirog'idan olsa bo'laveradi. Hozir aytganda hozirgi mahalda 7 millionligini olsa, bu yildagi shunday paytgacha o'shalar 20 millionga bosa bo'ladi. Tarbiyalab, sekin, oz-ozdan. Qishi bilan teritdi, o'sha somonda silosini berib, kepay beradi, boshqa narsa berilmaydi. Keyin Hayotbek juda ko'pchilik, masalan, o'zim yemxonada bo'lib qolsam kelishadi-da. Aka, yem ozroq beraveray, molingiz kichkina desangiz, ha, o'zgarilmaydi. Unga bu 2 kilo 3 kilo berish kerak deyapti. Masalan, sizning misolingizni ko'rib turibmiz. Ana ozgina yem bilan ham shunchalik darajaga kelyapti. Rejimda bo'lasiz. Birinchi o'rinda rejimda. Uni ko'p beraveraman bilan bab chiqib ketaveradi, to'g'rimi aka? Oshmada hazm bo'lmaydi, so'rilmaydi, chiqib ketib qoladi. O'l bo'ladi, xolos. Iloji boricha o'sha siz mana shu yem o'sha qassob akamga yana rahmat aytaman. Haqiqatda o'sha yemni maydalab boshqatdan qayta ishlanganda u. Xuddi shu. Hozir hamma ham bozordan shunchalarni olib, makkani qurishmay, kimdir makkani mayda qilolmaydi-da. Siz masalan apparatlaringizni olib qilsa bo'ladi. Lekin kimdir makkani bozordan olgan bo'lsa, jini yirikroq bo'lishi mumkin-da u. Umuman hazm bo'lish qiyin makkani. Mana bugun bizga bir akamiz kelib, 2 qop makkani tashlab ketdilar. Guruch oqshoyiga o'xshab mayin siniqlari bor-da. Aka, bo'lmaydi, chiqib ketib qoladi desam, bizim olga bo'laveradi uka dedim-da. Ha, bizga prosta o'zing retsepting bo'yicha me'yori bo'yicha qo'shib, o'zing bizda masalan makkamiz bilan bug'doy bor, qolgan narsani o'zing qo'shib ber uka deb tashlab ketdilar. Lekin aniq butun o'tib ketib qoladi u. Mana apparatim masalan bir kunda 1 soatda 350 kilo 400 kilo maydalaydi, shu katta apparat. Lekin eng mayiniga qo'yaman, shtob birov pretenziya qilmasin, atkas qilmasin. Любой payt mana yem borgandan e'tibor berishsa, ichida mana bug'doy umla makkonda farqi bor bo'lmaydi. Shunaqada hali ko'rishdik-ku. Nima? O'sha makkani masalan maydalanib ketganda, bu o'zi yeb oshqozonni obrabotka qilmadi, hazm qilguncha chiqib ketib qoladi-ku. To'g'ri. Qo'y bo'lsa boshqa masala. Qo'y bo'lsa boshqa. Qo'y hazm qilaveradi. Bu molda katta-katta nima qiladi, chiqarib yuboradi. Shuning uchun o'sha yemni ba'zi bir nimasi katta ekan. Drablikdan chiqarib mayin qilinyapti-da. Shunaqa savol ham bo'lyapti, o'sha yerni o'zimizdan qilsak bo'lar ekan-ku. Hammasini aralashtirib deydi-da. Qilsa bo'ladi, buning uchun siz oldiga retseptni o'rganib o'shunaqa apparatni olsa qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi. Faqat o'sha me'yorida qo'shib har narsani. Ana hozir ko'p mollar so'yilyapti-da aka. Qanaqa yoqqildi desam 7 kilo 8 kilo yoqqilyapti. Qasob akamiz nima kerak retseptingizga? Qasob akalarga bu yog minus u. Ko'p bo'lib ketsa bo'lmaydi. Mana nechta mol so'yildi yaqindan beri ham 7 kilo 8 kilo. Yog ham ko'payib ketgani yo'q-da. O'shaning uchun uning ichidagi qo'shilayotgan mahsuloti me'yori ham ba'zi bir o'tgan yili gapingiz bo'lib bitta novoz o'g'lim to'y qilganimizda bitta novoz so'yganmiz. Mana 12 ta novoz bittasi so'yganmiz. O'zim boqqanman, o'sha 10 oyim boqilgan. Mana shuncha bordi, bo'y bundan kichina edi. Kichinaroq edi u. O'shani asosan kunjara bilan nima bilan boqqanman aralashtirib. Arpani aralashtirib. O'shani so'yganmiz. 100-ga 200-ga 1 kilo go'sht qilgan, 4 kilo yoq qilgan o'sha. Ha, 4 kilo yoq. Qassob o'ziga qassob bitta tanish ko'xon bordi. O'zing so'yib bergin, professionalni toza qilib, deb aka tan berdim deganda, 4 kilo ham yoq qilaman deganda, kam qildi. Men kam qilgan ekanda bu. Shuna qancha qilish kerak desam, aka, biz mol so'yamiz dedi. 20 kilo, 17 kilo, 18 kilo yoq qiladi. Ha, men o'sha qassob akadan so'radim-da, aka, shunaqa mol so'yilyapti, 7 kilo, 8 kilo yoq qilyapti desam, uka, mol yetilmagan moldirlar-a. Masalan 350 kilolik mol so'ydingmi? Hech bo'lmasa 20 kilo yoq qilish kerak dedilar. Hech bo'lmaganda. Sababi mol ichidan ham to'lib chiqish kerak. Pishmay qolgan molni so'yib olayotgan, ozgina boqsa shu mol yaxshi foyda beradi deb. Endi buni qachon bularni qachon sotasiz deganlar juda ko'p savol beradi. Hayot aka, qachon sotasiz buni deb nima qilishadi? Hozir mana sentyabr bo'lsa,
Oktyabrda oxirlariga inshaalloh yetilib qoladi. Alloh nasib qilsa. Alloh xolasa. Oktyabr oldi tishi buzishni boshlandi. Oldi tishi buzdi. Yana vez qo'shadi. Tishda ham bo'yinda ham buzibdi aka, ko'z tegmasi. Bu polvonmi debu? Bu polvon, bu hali bu yosh polvonimiz. Polvonga like bosib qo'y. Mashallah deb. Bu ha, kommentariyada Alloh bo'lsa bu polvonni hammasi sotsam buni olib qolaman deyapman. Bir tondaga boraymi? Bu ana aka ispanskiy matadorlarning buqasiga o'xshab qoldi, ko'z tegmasi. Oldilari katta. Sementalik arasini olib bir eksperimentga o'sha tondaga olib chiqish niyati bor. Bular o'sha bo'ladigan tonda bo'ladi mana. Inshaalloh. Hozir mana 600 gadan oshiq besi bordi. Aka sementali o'tib ketibdi aka, bari semental. Ko'ti ancha o'tib ketibdi mana qaranglar. Kichkina edi o'tkazavar video bilan bir solishtirasizlar. Mana bitta qarang mana bitta boshqa bo'lindi mana. Hozir qoramdan tushib qoldi. Bujimni bo'lindi-da. Hali rasmlarni ko'ramiz. Bo'lindi ketgan. Kachok bo'lib bo'lindi otibdi. Malades. Bo'lingan metlari olsa keyin xudo xolasa yana kino ketyapti uni. Bittada qo'ni qo'shdan mol olib keldi. Bittasi ham qaramadi molga. Ha, qaramadim. Hali buzib olganda. Yo'q-da, yosh. Sekin bo'lindi, nima bo'lyapti? Xudo xolasa zo'r. Bunga bu molnaga qaraganda yosh bo'lar ekan. Ha. Beg'amroq, ha. Yiydi, yotadi, turadi. Ha, bular mana o'ynashadi, ana uni bir-biri bilan. Bu vashim naqa o'ynashmaydi. Orada bitta mol yo'qolib qolganmi-ki? Ha, bor. Prosta buni orasini kattaroq qo'yganmiz. Bu shepim menni kattaroq. Ha, ko'proq joy talab qil. Kelish kerak-da bu. Ha. Ot bilan buni menni kattaroq. Kattaroq. Sen shohroq. Lekin sementdan Alloh barakasini bersin, zo'r o'zgarlik. Ha, nasl-nasl ekanda. Nasl-nasl aka. Nasl do'stlar. Aka, bu otdan zaloqora qochtirib, otni to'ta bo'ljalga olyapti. Otam simetdan baraga ketyapti, qarang. Ha, ot ko'z tegmas, juda kichkina edi aka ot. Ancha kichkina edi. Buni endi menga qilamiz, xudo xolasa. Ko'pchilik aytayapti, molni oldiga bog'lamang, endi joy yo'qda, sharoit qilyapmiz, xudo xolasa. Ha, ziyoni bor ekan aka molni. Kim bilan ko'pchilik otni molni oldiga bog'lamang, bu bo'lmaydi. Nima qilishyapti-da? Ha. Kommentariy yozdi. Lekin biz yoshligimizdan bilamiz, uyimizda doim ot bo'lgan, mol bilan birga turgan. Lekin unda biz uloq chopmaganmiz-ku. Ha. Lekin katta otlar bo'lardi. Akalar shu yangi Rossiyadan kelgan, chetdan kelgan, vobsh musofirchilikdan kelgan, yoki hozir mana kuzgi mehmonchilar yig'ishtirgan akalarimiz, yangi obunachilar sizning kanalingizda ko'rganmisiz. O'zim kanalimda har doim aytaman. Akalar, mashinada ishingiz bitmaydigan bo'lsa, faqat mashinani havaskorlikka olib aqalaqa minish uchun olsangiz akalar olmanglar akalar. To'g'ri. Mashinani olgan kuningizdan boshlab naqd tushadi-da. Yurgan kunidan naqd tushadi. Molni otingiz olgan kunidan naqd qo'shiladi. Endi to'g'ri endi aqlli qilyapsan deyishim mumkin. Men o'zim boshini o'tganda nima aytyapman. Ko'pchilik menga o'tkazib telefonga aka to'g'ri maslahat berdingiz dedi. Endi men o'zim tuyunganimni aytyapman-da. Lekin Hayotbek aka sizda bor tajriba uncha-muncha 50 yillik mol boqardi ham yo'q-da lekin sababi siz faqat uyingizda boqayotgan molingiz to'g'risida emas, siz borgan joylarga aka O'zbekiston bo'yicha ichcha-bichcha odam borlarga. Endi men ham o'sha boqqan akalardan unisidan ozgina olib, bunisidan ozgina o'rganganman. Ha, har bitta fermadan ozgina-ozgina o'rganganingiz ham aka. Kamchiliklar bo'lgan boqishda, men o'sha hamma ferma akalardan maslahat so'raganman. Mana boqayapti, mana boq. Shuning uchun mashina olgan akalarimiz bo'lsa, mol olinglar, akalar joy bo'lsa mol olib, bir yil qarang. Ham mashina beradi, ham bir yillarga yana mol o'rniga qolanda. Molni qolanda. To'g'ri. Pul o'sadi. Pul o'sadi. Keyin aka yana bitta toifa odamlar kommentariy yozdi. Undan puling qog'ozlicha dollar qilib saqlab qo'yaver. Moldan boqqandan barakasini beradi, shorvada baraka bor. Tagini tozalab, shorvada dehqonchilikda baraka bor. Bir akamiz bor, akamizda qisir mollarni boqadilar. Videoni ko'rsatdilar, kommentariy yozadilar. Endi pul yetarlicha. Molxonani oldida o'tiribdi. Doniyor mana avval jildida o'ylaydi. Puli ko'p, sassiqda qidlab o'tiraveradi deydi-yu. Uncha kayf qilavadilar-da. Kayfi boshqa, umuman boshqa-da. Bittaga endi mollar shunday ko'rib, sizni ko'rib, xuddi gapirganga o'xshaydi-da. Masalan, menga kelsa, mana undaqa o'ynaqlaydi. O'ynaqlab taniydi. Yem berishingizni biladi. To'g'ri endi yem qimmat, u qimmat deysizmi, lekin harakat qilsa, eksa, hammani qilsa bo'ladi. Lekin Hayotbek aka bu yil nolimaslik kerak aka, yemlar juda arzon. Ha, bu yil maza qilib mol boqadigan hayvon boqadilar yili bo'ldi. Inshaalloh mana. Shu xudo xolasa endi Doniyorjon ukamiz olib kelgan shi oxirigacha reseptda boqilyapti. Inshaalloh yana yetilishdan oldin bir kelasiz xudo xolasa. Inshaalloh ha aka. Oktyabr o'rtalariga. Mana yetildi, mana yetilgan. Endi prosta hammasini bera. Yana boqur aka, yana tirsillata bir yurak buzganda qassoblar talashib qolsin, kelib urushib qolsin. Shu
Mana oddiy usulda, oddiy joyda voqiyaptilar. İki mahal rejim. İki mahal. İki mahal. Mana o'sha baqa kelingiz. İçi qoqarachasi bor. O'shunda ikkita yildan bitta yildan qoladi yerdan ketib qo'ndi. Bo'ldi. Keyin Hayotbek bir kishi har doim kommentariyada yozaveradi. Ali xalqqa boshini og'ritmalaring. Ota bobomiz kunjara bergan, kepak bergan. Endi u paytda Doniyorjon, u payt buni hozirgi hamma zamoni o'zgaryapti. Rivojlanyapti-ku aka. Rivojlanyapti. Hamma tezroq, osonroq usulga o'tyapti-da. Endi to'g'ri ota bobolarimiz boqdan endi u mahalni bu mahalda hozir endi ancha osmonda farq. Shunga mening ham fikrim shu-da, endi ota bobom eshakda yurganda eshakda yura olmaydi-da aka. Bakıyorsun akıllardan, ülkelerden sonra tercihi vermiş bir yandan. Bu kuncada da bakmayla kuncada bulmayın. Ben ama şimdi kuncada koşuluyor. Hazır. Ha kuncada var. Her nerede şu normal işte koşuluyor. Ben ya bir karışık otellerde. Nasıl bu panda paklanı? Tağada sınmıyor ya. Şimdi bitti lan böyle yeterli. Boğuldu. Keçken bitti. Uşağın istedim, maşitte konu koşulan bir kız işenmeydi, kep körü tam uçaktırdı. Kep körü işenmeydi de, ben yalan yapıyorum, bunu demek, onu ketkendeki başka adına sağ koymayayım ben. Lekin akı ben keçe bir kısır sigir bakarken, Joy'dan video kıldım. Ha. 16 kilo yerken, kısır sigirli. Bir günde ya? Bir günde. Yiyem ha? Endi, ah, deyek, yok anını. Silosu. Silosu, tartı bir şey mi gel? Ha, 8 kilodan ertelepten keçke 8 kilo diyorken, lekin... Benim şimdi ne kadar, uşak 10 kilo yapmayı demeyim. Lekin ha, iş olmadı mı? Lekin, şimdi veremezde gelerek, ya, yok diyemeyiz. Ya, ne kadar, doğru, ben de doğru yetişeceğim. 8 kilo onu var. Bana şimdi yavaşı bassan, ona koyalım, sinyalimi götürelim. 10 kilodan hoş muydu? Toru 125 somdan silosu yaptılar ki, 2 tolu da ondu. Lekin silosu yani. Ya, bunların oyları, Doniyar Can'ın özünü değil. Reklam açıda, reklam açıda. Ha, bu. Lekin oyları, zor nasıl. Malı malı kop koyu kop akiler işlerin ancak yengilleydi. Yüzde yengili bunlar. Bir ötken öyle mesela bir saat bir yan saatte yemerlerse o zaman 5 minuttan da çağırdı. Evet bir tane sana eti ötken değil ki bu akiler bu aparat ki toldurup her şeyi sağıp koyuyoruz tohtap kaladı. Bananın sendir var işi ya mümkün sabah bir çoğu yıkıp durup. Şimdi bu yemge maslengen o zaman aslı yemmeşel ki. Şimdi her şey salıngenle ki kamran salınadı. Yem koşup su koşuluyana sal yengildeydi. Atak aşağı yığılıp mesela toldur bir kılgı odanı öte yaptı. Somonunu salıp su kuyuşu yaptı. Kayış kağı yaptırıp bir çok yığılardı. Kul bosa yan başka mesela. Lekin nem bosa. Bizi ki ben şu beraber sol yapbiz. Hikmetten şu 12 tane olmasa iki tane beraber aşaklarımız. Ha da şu. Toktattı kılgı odanı. Şu savalı bir işe Hayat Bey'e ne için metre asket edin? Bitti kodkası. Bitti. 3 minut gibi olmayındı. 5 minut değil. Somonunu silosu puhtuta şeyimizde. 200 bir tane arlaştı başlayınca 20 doktor diye üstüne sektörler. 6'da adam var, adam verdik. Bizde küçük yetmez eken, yetkisi olmaz eken deyip durup ki kayıtı veremem. Aldık, sıra azı başka adam gibi satı vardı ki. 12'de novası, yemin ağaçında 2 metre tercih. 3 metre mahketmeydi, bitti tercih. Lekin hakikatte zor, tavsiye aklıma. İyi, drabilke bana. Hemen bir kıl drabilke verem, hürmetli omun açıyla. Blogger'da başka nereye veresen, yok yok diken gap yapırmayla, o değil. Oddi bir xil mana shu 3 kilovatlik. Hech qanaqa nimadir o'sha drabilka. Oddiy drabilka. Hamma yoq bir xil. 200 voltga ishlaydi. 220. Mana o'sha apparat. Endi buni datchigi o'zida. Motor shunaqa kelgan. Datchigi o'zida. 220 volt bizga tok uyda tok yaqinida 220 volt. Tok 220 volt bo'lsa haqiqatda zo'r ishlar ekan. Ha, tok qancha pasaygan sari quvvat kamayadi. Lekin bir marta atkaz bo'lib tiqilib qolib Ya pichog'i inshaalloh buni sinmaydi. Shunaqa sinmaydi qiling. Faqat shu pastokda nagruzka berilmasa ki. Suvni beradi. Ha, yem yegandan keyin suv beriladi. Boshladim o'zi, ha, boshlabdi. Ha, yem yem. O'g'illarim qaraydi. Endi biz Hayot belki bu qiynashamasdi, bu hayotga tarbiyalash. Men kichinaligimdan mana shu bolalaringizda paytimda dadam qo'limga pul berib, bor tuxum olib chiqdi dedilar, bor go'sht olib ke dedilar. Olib kelsak, go'shtni qassob Toshkentda yashaganmiz, yosh bola deb yomon bersa, bolam bu go'sht bo'lmaydi, almashtir dedilar. Ya dada uyalsak, bolam bor, almashtirib kelgin, haqqini so'rab, chiroyli narsa olish o'rgandirdilar. Deb bozorga chiqardik. Bozorda qarashardik. Endi inson baribir katta bo'lgan sari qiyinchiliklarni ko'rsa,
Mesela aytaman uyalmayma, hozir şu işim bo'lmasa, libo joyda borib ishlayman ham-da masalan. Mana mol boqaman, bir qish. Ha, mana o'zingiz borsangiz ham aka, birga yem tushiraman, mana ko'rasiz. Endi u odam yoshlikdan shu kibr sinsa, inshaalloh katta bo'lganda yaxshi inson bo'ladi. O'g'illar o'zi qiziqardi, nima deydi, olmaday olmasin deydi, o'zi qiziqardi. Men o'zim yoshligimdan chorvonchilikda katta bo'lganman. O'sha 8-7 sinfda o'qishda o'qiganimda o'shanda ham ikkita shunday ovoz boqardim. Har yili boqardim. 7 sinfda boshlaganman. Endi o'g'lim ham qiziqadi. Aka, mana ko'z tegmasi, mana Alloh barakasi bersin, havas qilib turibman aka. Mana maza qilib, yemni berib, tomosha qilib o'tirasiz-da. Uni gashti boshqa. Ko'chaga chiqib olib, g'ibat qilib, yo boshqa narsaga o'tirgandan maza qilib, ham savob bo'ladi. Bemalol bo'lsak borib ko'rsak bo'lamiz, degan bemalol aka kelaveradi. Men hali endi to'g'ri nazar bormasa, lekin yomon nimada o'ynamayman. Keladigan odam bo'lsa ko'rsataveraman. Masalan, nechta bir kunda kamida bitta odam kelib ko'rib ketadi. Mahalladan, qo'shni mahalladan, pastki mahalladan kelib borib tursak bo'ladi. Aka bemalol kelib o'ynaymiz. Ha, qo'shningiz ham sizdan ko'rib 1 tonna ozi yem zakazini berdilar. Sizdan 2 km mi, 3 km uzoqda. Yo'q, ham hozir. Ko'radiganlar bo'lsa, bu yerdan keladigan bemalol kelib mehmon qilamiz qo'ldan kelgancha. Yaşlı degan joy yo'q, oddiy narsa, u boqish endi. Ha, mana oddiy. Endi to'g'ri havas qiladi-da, biz ham havas qilib boqamiz. Lekin sharoitni qilib olib, moldi yaxshi tanlasangiz, zo'r kerak. Birinchi o'rinda mol tanlashimiz kerak. Hayotbek, hozir 12 ta mol? 12 ta. Hop, olimni sotilganda aka primerni, masalan, qancha boqasiz? Yana hisoblaganda har bitta molim 600 mingdan 1 oyga ketadigan. Bittasi 600 10 oyda bitta 6 million. 6 million. 10 ikkitasini hisob 60 72 million degan. 72. O'sha endi 20 ta bo'lsa. Ha, endi 40 ta bo'lsa, sonni ko'paytirish. Akalar, mana. Endi bu bilan masalan ya hamma shunaqa qilib foyda qilyapti, yorib-yoribdi demaymiz. Eplagan, yaxshi qaragan, mehnat qilgan. Mana daromadni ham qilyapti. Hammasi ham o'sha akalarimiz, ustozlar bor-da, mol boqadigan. Hamma mana foyda qilmaydi, ichida chiqadi, foyda qilmaydi degan. Ziyoni ham bo'ladi. Bo'ladi. Har doim o'sha o'smaydigan chiqib qolishi mumkin. Yaxshi yemaydigan chiqadi. O'shanda aytaman, boshida olib kelib molni bog'ladingizmi? Yaxshi yemayapti, o'zgara sira sot yo'qotish kerak. 15 kunda o'zi mol gapiradi, aka. 6 oy, 7 oy boqib vaqt o'tkazmas kerak-da. Sira sotib ustiga 500 ming, 1 million qo'shib qo'ysam boshqa olish kerak. E, molni ham bozordagi 500 mingga qaramay zo'rini olish kerak, ha? Zo'rini olish kerak. Zo'rni deb zo'rini keladi-da. Ha, bozorda ham shu zo'riga ish hozir ko'p bo'ladi. Ha, suvni ham hurmatli olmaslar, mana yaqin qilib qo'yiblar, montaj qilib, chelak olib. Lekin mana shu stil, mani fikrim, endi kimda qanaqa, sal mehnat ko'p bo'ladi, lekin aka to'g'ri stil deb o'ylayman. Sababi yonida endi oqib ketadigan holat bo'lsa boshqa masala, lekin mana shunaqa oxirlar addinni bir xilga odam quyib qo'yadi-da. Borib yemini ham ustiga tashlaveradi, hashayni ham tashlaydi, oxiri pashga o'tirib qo'yib qurtlab ketadi. Ha, aka to'g'ri, pokiza mana. Ozgina mehnat ko'paysa ham, lekin mana mollar yaxshi o'zgarlaydi. Hamma iloyim niyatiga yetsin inshaalloh. Har ko'pchilik grant negativ kommentar yozgan, nima qiladi? Bular ham hamma niyat. Aka o'tgan video 200 53 mingmi, 263 ming parazi o'tirib bo'ldi. Kommentariya lekin Qozog'istondan, Tojikistondan boshqa davlatdan birodarlar ko'radi, rahmat. Qo'llab-quvvatlashib, hamma yaxshi fikr bildirishadi. To'g'ri. Hamma niyatiga yetsin. To'g'ri. Sog'lig'idan o'sha Islomon oilasi mag'lubiyatga yetsin. Chorvachilikni qilish kerak. Yaxshi nima? Aka, sizga ham rahmat, vaqtingizni ayamay, mana boqish stillarini ko'rsatib, baribir aka boqish havas qilib, mol boqishga qo'rqib yurganlar ham bor ekanda, qanaqa boqadi molni. Ha, lekin mana maslahat beryapsiz-ku, kimnadir bab yuragi sal ko'tarilib, sal o'ziga ishonch bo'ladi, motivatsiya beradi. Endi bu yemingizni aytib keting, ko'z o'tgan safar ham aytmay, narxini aytmay. Yo, aytdi-ku aka. O'tgan safar ham 3800 so'm, vodiy bo'lib, dastsakki bo'lsa, 1 tonnasini 200 mingdan labo olib borib berilyapti deyildi. Endi buni yemni narxi ozgina qo'shiladi, 4000 so'm 1 kilosi. Shu vodiy bo'yicha 1 tonnasini 200 mingdan labolarimiz olib borib beradi. Dastur voqa tarafini akalarimiz so'rashadi, bizga ham olib kelib beradimi deyishadi. Voqa taraflari, masalan, Qoraqalpog'dan so'radi, o'tkazdi, yozdi. Samarqanddan ko'p yozdi, Buxorodan yozdi. O'shalarga qanaqa bo'ladi? Aka, mana bugun ham Buxorodan bir opamiz telefon qildilar, uka, shu bozor olamida ko'rdim-u, 10 ta buqa boqaman.
yetkizib berasizmi? 1 tonna, 2 tonna deyaptilar. Yem aka 1 tonnasi. Ya, yo'l kira hisobiga qimmat tushib ketib qoladi-da. Kunjaradan arzon tushishi mumkin-ku. Qandaydir maligi 3800 sotayotgan narsam borib 4200 bo'lib qoladigan bo'lsa, u ha, yemni qimmat berib qo'yganga o'xshab g'alati uyilib borgan odamga masalan, shuni shu yerdan shu pulga olib keldim demasin deb, har effektini ko'rmagan odam kepak bu deyishi mumkin, o'zingiz ham aytdingiz-da, ko'rinish kepakka o'xshaydi. Lekin og'ir-da. Lekin vazmin. O'shaning uchun yo'llarga endi bir kelishib 10 tonna yoki 5 tonna zakaz qilishadigan bo'lsa, yo'lki ham arzon tushadi. Bitta so'zini yo'llab jo'natib beraveramiz. İnşallah endi bu yil oxirigacha baribir aka, mana bitta sizni fermangizda, mana qishloqda 3 ta 4 ferma, Farg'onada Kalvak mozor kunida fermalarda mana yemimiz eksperiment bo'lyapti, effektini ko'rsatyapti. Ha, to'g'risida masalan, u oldi qoshib gap kerak yo'q. Reklama qilyapti ular deysizmi, lekin reklama qilib uni umrini o'tkazish nima kerak bor aka? Ha. Mana inshaalloh effekt bersa xursandmiz. Endi shundan biz ham baribir tirikchiligimiz. Bizga ham qiziqadigan joyi bor. Lekin yemda agar haqiqatdan buni namlab o'tirmaysiz agan. Bu hammasi tayyor da, doim aytamanda bu erinchoqlarni bankda har xil davlat idoralarida ishlashadi-yu, vaqti yo'q. Shunday hashay tashab ustiga shunday yem tashab ketaverasiz-da, vaqtingizni ham olmaydi. Hurmatli obunachilar, mana akamizga katta rahmat, vaqtlarini ayamay foydali ma'lumotlar berdilar. Alloh chorvalarga baraka bersin. Barchamizga nasib qilsin. Men ham yaxshi niyat qilib turibman. Inshaalloh bir 100 ta, 150 ta mol, bir 500 ta qo'yga mo'ljallab ferma qilaman. Bir ko'pchilik aytadi, nimaga bo'ynidan bog'lanadi? Shoqdan bog'lanadi. Shoqda nerv sistemasi molda shoqida-da. Aha. O'sha narsani kecha kommentariyada desam o'qish shekilli bir akamiz yozib qo'yibdilar. Shohidan boylamanglar, akalar, mol o'zgarlamaydi, hayot bekam to'g'ri qilyapti deb bir kishi yozib qo'ygan aka. Bog'lasa, imini arqon bog'lasin, jang bo'lmasa nuqtada solinadigan mollar nuqtaga solsa ham bo'ladi. Mana to'qonlar bo'lsa nuqtaga solsa bo'ladi. Lekin to'qonlarda mana bunaqa qilib qilsa bo'ladi, qisqaroq qilib. Mana hurmatli obunachilar, bo'ynida mana zanjir bilan ikkita tomonga tortib qo'yganlar, bir-biriga ziyon yetkazmaydi. Zanjirda bog'langan bo'yni ko'tarib kelsa rahmiyni bitta ko'zidan kattaroq qo'yamiz. Ha, bitta bo'yniga bog'lasa mol erkin turadi, bo'g'ilib qolmaydi, yotib turgani ham oson bo'ladi. Bemalol qiynalmaydi. Tumshug'i ham orqasiga yetib boradi-da, o'zi qashlanadi-mi? Ha, ha, ha. Tishiyadi orqasi. Pashsha ziyon yetkazishi mumkin. Tili bilan qasaydi aralaydi. U ba'zi qandaydir foydasi bor. Hayotbekka qancha suv ichadi bitta mol o'rtacha? Bittasi 3 yil aytadi. 3 yil. 25 litr, 20 litr. 3 mahal ichadi. Ha, 3 mahal. Yoz kuni 3 mahal. Men ishda ham iloji bo'lsa 3 mahal yechib chiqishda sanmasiz, chillasdan suvsiz qolsa mol keyin o'zgarmay qoladi. O'zgarmay qoladi. Endi sababi ishda ham, yozda ham suvni uzmash kerak. To'g'ri. Suvni qancha ko'p bezasa shuncha yaxshi. Ha, hurmatli obunachilar, mana maza qildim. Mana ma'lumotlarni olib, mollarni ko'rib. Akamiz ishda ham o'ynashadi. Lekin ertalabgacha bir ishni qolmaydi. Yalab qo'yadi. Yalab keyin yotaveradi. Yotaveradi. Hozir qo'yadi. Mana to'polandi boshlashdi. Bir-biriga xizmat ko'rsatyapti, bilasizmi? Qashlar bir-birini bo'ydi. Nima qilmoqchi? Sushishadi, qazil-qizil qilishadi. Mana bular bir-biriga o'rganib bo'lgan. Qarayman, orasi. Juda yaqin turadi. Aka, orasi qancha qo'yilgan? 1 metrmi? 1.10 mana. 1.10. Juda ko'p savol berishadi. Balandligini qanaqa hisobga olish kerak, aka? Balandligini buni biz 65 qo'yganmiz shunaqa. Buni agar iloji bo'lsa, buni mana shu nimasi bor, kalsa qo'yib turib, tog'ingizdagiga o'xshatdimi? Ko'tarib tushadigan qilish kerak. Tog'ingizdagini bu past bo'lib qolibdi, ko'tarish kerak deyshatuvdi. Buni tog'ingizda nimasi bor? Ko'zi bor-da, o'shanga qo'yadi, o'sha qo'ygan. Universal bo'ladi. Iloji bo'lsa, mana shuni tushib ko'taradigan, buzoq solganda tushirib qo'yasiz, oxiriga tushmaydi. Ha. Katta bo'lgan ona ko'tarib qo'yadi. Ha, syomlik qilinsa, hurmatli obunachilar, yechilib ko'tarilsa bo'laveradi. Tog'ingizga ham yaxshi bo'ladi, mana shuni qilgan qilib yasab berdisa, menga turba qo'yadim, uncha turba kigizib ketadi, undan razmyani kattaroq oladi. Ha, uni suvarishda bo'lmaydi. Mana yana bitta foydali ma'lumot, molxona quramiz deyotganlarga. Keyin Hayotbekka kecha men molxonada video qo'yuvdim, mol yotadigan joyi 1.85 qo'yishgan ekan. Bitta ikkita odam yo'q, kamlik qiladi, katta molga deyishyapti. Qancha tashlash kerak ekan?
Ha, 2 metre taşlaş kere. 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 2 metre taşlaş Aka, Allah barakasını versin. Havas qildik. İnşallah 500'de 500'de boylab qo'yib. Narizagi. Aka, nasib. Yaxshi niyat qilib turibmiz. Hozir bir joydan 1 gektar joy bo'ladigan bo'lib turibdi. O'xshab qolsa, yaxshi niyat qilaveraylik. Mana shuncha niyatimiz amalga oshyapti, Allohga shukr. Baribir aka, buni gashti boshqa. Allah barakasını versin. Hurmatli obunachilar, havas qilganlar mashalloh deb kommentariyada yozinglar. Hammalaringa eng kamida mana mashina qilib hayvonlarni boqish nasib qilsin. Doim xizmatdamiz, sog'-salomat bo'lasizlar. Vulqon sizlar uchun yangiliklarni taqdim etishda davom etadi. Robbi, yaxshi kunlar bo'lsin. Allohga omonatsizlar. Duo qo'ylar, musobaqada ko'pchilik duosi qabul deydi. Inshaalloh. Yaxshi kunda ko'rishaylar, salom. Hammalaringni Alloh panohida asrasin.